7-da, 16-da va 25-da tug'ilgan insonlar pulingizni bitta o'g'irlaydigan narsa bor. Uni siz hatto sezmashingiz mumkin. 7-da, 16-da va 25-kunlarda tug'ilgan insonlar, ularning aqliga har doim yangi g'oyalar, ya'ni genial ideyalar keladi. Ular tezda o'sha genial ideyalarni amalga oshirish qobiliyatiga qobiliyatlari katta va judayam ular xarizmatichniy insonlar bo'lishadi. Shunday genial insonlar, xarizmatichniy insonlar o'ylaysizki, pullar daryo kabi oqish kerak deb tuyuladi. Ammo bu yerda eng asosiy moliyaviy tuzoqlaringiz, ya'niki finansiy lavuşkalaringiz haddan tashqari ko'p o'ylashadi va yoki hammasi bor yoki yo'q deyishadi. Yoki ishga berilib ketadi haddan tashqari, yoki munosabatlarga berilib ketadi. Orasida ish bilan munosabatlarning orasida balans yo'q. Agar u insonlar energiya e'tiroflarini olsa, ya'ni energiya priznaniya ko'p olsa insonlardan, u insonlar tog'ni siljish yuborishadi. Agar ular bee'tirofsizlikni his qilsa, ya'ni nepriznaniyani his qilsa, ularda xaos boshlanadi, tartibsizlik boshlanadi. Yana bir pullari yo'qliklarining sababi, ya'ni bloklari, ular har doim illyuziyada yashashadi, illyuziyaga kirib ketishadi va har doim hamma narsa ideya, hamma narsa kelganlarini har doim tezda va chiroyli, ideal qilishni xohlaydi. Hamma narsa ideal bo'lishni xohlaydi va qachonki u ideal o'ylab qo'ygan ideyasiga mos kelmasa, ular yarim yo'lda oxirigacha yetkazmay tashlab ketishadi. Sarflangan pullar, tugalmagan loyihalar va hech narsani oxirigacha olib borolmaydi va rezultatga kelolmaydi. Beaql intizomlik, ya'ni bezdistsiplina ular oxirigacha yetkazolmaydi. Yangi loyihalarni va boshlagan proyektlarini, boshlagan ishlarini oxirigacha yetkazolmaydi. Pullar sizga kelishni boshlaydi, qachonki siz loyihalaringizni oxirigacha yetkazishni o'rganganingizdan keyin va illyuziyadan chiqishni, haqiqatni ko'rishni o'rganganingizdan keyin pullar kelishni boshlaydi. 7-da, 16-da va 25-da tug'ilgan insonlarning alohida pul kodlari bor. Pul topishga yordam beradigan energiya kodi. Menga direktimga kod so'zini yozdirib qoling, men sizga pul kodingizni jo'nataman.